Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Kur'an ayetlerini hazır ki günde her hıl remkelerge salıp, duvarlarga asıp koyuşlik, her hıl ziynetli kılıp, yazıp, ya ki şekiller bilen, ya ki bazılar Yasin surelerini yazılgenini, ya ki bazılar ayetli kürsünü yazılgenini, başka ayetlerde, nakşinkar yazılgen surette, duvarlarga el koyuş, İnsanlarda mana shu narsa paydo bo'lgan, shu ish joizmi deb so'rabdilar. Haqiqatan mana bu odamlar ichida hozir rivojlangan masalalardan. Buni hamma o'zicha foyda ko'ryapti. Birinchidan shuni yasab sotayotgan tijoratchilar yaxshigina bir daromad qilyapti. Oddiy bu surani yozib, har xil unga ziynat berib, naqsh qilib, shuni orqasidan bir mo'magina daromad ko'rib, palon sumga sotayapti. Tushunmagan inson, avom odam ham uni olib, uyiga palon sumga sotib olib osib qo'yapti. O'sha palon sumni bir miskin bechoraga bergin desa, odamlarga go'yoki bu yaxshi ishmasdek tuyuladi. Go'yoki savobi ko'ziga ko'rinmaydi. Lekin shu ishda agar qimmatbaho bo'lsa ham shunaqa narsani osib qo'ysa, go'yoki bu musulmonlik ramzi unga. Mana bu odamlar Alloh taolo oyatda aytganidek ya'lamuna zohiron minal hayati dunyo. Ular faqat shu dunyo hayotidagi tashqi narsalarni biladilar deydi. Mana mohiyatni tushunmaydi deydi ya'ni. İkinciden Kur'an adamlarga ticaret manbası emas, şunu bilishimiz kerak. Yani mana shunaqa yiqilib bitta oyatni naqshinkor qilib yozib, uni palon sumga sotib, uni orqasidan daromad ko'rib, bu Kur'an adamlarga ticaret manbası emas. Uchinchidan Kur'onni varag'i bilan yoki uning kitobi bilan biz barakat hosil qilmaymiz, shuni bilib olaylik. Shuning uchun ham Kur'an bilan baraka topgan sahobalar qarang Qur'onni nimaga yozib yurardi. Kimdir suyakka yozib yurardi, molni suyagiga. Biz odamlarga o'xshab tillaga yozmasa ham yoki tilladek bir varaqlarga yozmasa ham yoki mana shunaqa qilib qimmatbaho ramkalarga solib uni devorga osmasa ham kimdir suyakka, kimdir teriga, kimdir xurmoni pochog'iga, kimdir taxtaga ilingan narsaga yozar edi, lekin Qur'on bilan baraka topgan odamlar edi. Bizda odamlar hozir tilla suv bilan ham yozyapti, kumush suv bilan ham yozyapti, idishga ham yozyapti, tovoqqa ham yozyapti, devorga ham yozyapti, hamma narsaga yozyapti, Qur'ondan baraka topmaydi. Nega? Chunki yuqorida aytganimizdek, ular shu dunyo hayotda faqat tashqi narsalargagina e'tibor qaratadi. Mana mohiyatni tushunmaydi. Qur'onning qog'ozi bizga barakat olib kelmaydi. Yoki yozilgan tovoq, yoki yozilgan qimmatbaho naqshinkor, ganchkorlar, mana narsalar bizga Qur'ondan baraka olib kelmaydi. Qur'onni tilovati bilan biz baraka topamiz. Mana bu bid'at ishlardan, bu o'tgan ummatlarda bor narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Bani Isroilni mana shusini ma'lumot qilganlar. Uning to'shagida yotgan paytlarida Ummu Saloma onamiz Bani Isroilda, ya'ni ahli kitoblarda cherkovlar, ularning ibodatxonalarini qanday bir ganchkor, shunaqangi oyatlar bilan bezatilganligini Rasululloh oldida zikr qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday aytadilar. Ana o'shalar, sizlar maqtaydiganlar, shunaqa qilib masjidlarini bezab, oyatlarni osib, ana shular payg'ambarlari o'lganda payg'ambarlarining ustiga qabrlarni masjid qilib oldilar. Mana shunaqa cherkovlarni ziynatlab. O'shalar Alloh subhanahu taolo huzurida eng yomon insonlar deganlar. Demak, bu bizga foyda bermaydi mana o'tgan ummatlarga tutgan yo'lni tutmasligimiz kerak. Devorlarga osib, masjidlarga osib, lekin Qur'onning ichidagi ahkomga qarasangiz, hech vaqoga amal qilmasdan bunaqa narsa hech qachon bizga foyda bermaydi. To'rinchidan, bunaqa qilib osib qo'yishlik Qur'on oyatlarini insonlarga iymondan uzoqlashganligiga tasalli bo'ladi. Shuni tushunishimiz kerak. Shaytondan bu ya'ni. Inson iymoni bo'lsa, aslida iymon uni nimagadir undash kerak. Shuni tushuninglar. Iymon bormi, nimagadir undaydi sizda iymon. Qandaydir bir yaxshilikka undaydi. Iloji yo'q. Agar kimni shu qalbida bir yaxshilikka undash yo'qolib qolgan bo'lsa, u Allohdan so'rasin, menga iymon bersin. Iymon yo'q u odamni. Alloh taolo chunki nafs, mu'minjon haqida nima degan? An-nafsil lawwama degan. Malomatchi nafs, mu'minning joni shunaqa bo'ladi. Tinimsiz o'zini malomat qilib turadi. Sen qilmayapsan, sen iymonga harakat qilmayapsan, iymon keltirmayapsan,
sen amal qilmayapsan deb tinimsiz iymon amalga undab turadi insonni. Ana shu joyda shayton shunday bir uslub qo'llaydiki, insonni amaldan to'sishlik uchun mana shunaqangi narsalarga mashg'ul qiladi. İnsanın imanını, zayıfligini ve içindeki iman ki onu ziyade kılışken, undayotken hısletti, manşına kadar hısletti ki sarfla varadı. Karapsız ki ki yani şu uzun uzun kursan bol yürü var, bana benim klepman ki deydi. Ama kıpsan iman keltir bu ses, ama ne, tur metri kılıp uyuge kaban rasmını asıp koyupman ki deydi. Şunu da demezsen hem iç içinde uzun uzun şuna kadar tasalli bir adı, ama maşallah, bana biz Müslümanlığımızda Ramze'de oturadı. Yok yani şuna kılıp bir tırlı sudan yürütürülgen bir var ağda böyle remkanı asıp diyorlar ki mahliye bulu oturadı bana hacdan omkigen ben deydi yok ki hani şuna kadar uzun uzun tasalli bir oturadı bana bu şeytandan imanlı içki undağını bulmağır bana şuna kadar nesalarına saflap koyadım iman içinizde uzun zorga bir kuhuttaki bana bu tağda tekinden atılıp çıkıyorken vulkan deyip olup zorga içinizden çıkıyorken imanlı kuvvetini bana kadar nesalarına saflap imanınızı süsletirip koymayın. Haqiqiy amalga sarflangin. O'shani osgandagi oyatingizni kerak bo'lsa bitta ahkomini o'rganing. Odamlarga mana oyatul kursilarni osib olishgan shunaqa naqsh inkor qilib. O'zi nima deyapti oyatul kursi desangiz, bir 90% odam tushunmasa kerak shuni ma'nosini. Bilmaydi, nima deyapti o'zi oyatul kursi desang, osib yuribsan mana mashinaga osib yuribsanmi, uyga osib olganmisan, bilmaydi. Qanaqa qilib sen bilmagan narsangdan bir yaxshilik kutyapsan, o'zing tushunmasingdan turib. Yoki mana Yasinni osib oladi. Nima deyapti Yasinni ichida? Jahannamni gapiryapti, shaytonni gapiryapti Yasinni ichida. O'tgan ummatlardagi hikoyalarni gapiryapti. Shayton insonlarni yo'lda urishini gapiryapti. Sen shuni osib o'tirib yana shaytonga aldab o'tirasan. Qarang-da qanday bir insonlarni shayton mazhara qilib tashlagan. 5-chidan mana bu narsada insonlar ikki barobar gunohkor bo'ladi gohida. Nega? Qaraysizki, haligi Qur'on oyatini osib qo'yibdi. Qur'on oyatini osib qo'yib, uyni qo'shib qo'yib o'tiradi gohida. Bu oddiy qo'shiq eshitgandek bo'lmaydi bu. Qur'on oyati turib, Allohning shiori osilgan turib, yana shu xuddi shu joyda o'zida Allohga osib bo'linayotganda ikki barobar gunohkor bo'ladi inson. Qur'on oyatini osib qo'yib, harom narsa tomosha qilib o'tiradi. Televizor ko'rib o'tiradi, kompyuter ko'rib o'tiradi. Qur'on oyati osib qo'yib, mana bu g'ibat qilib o'tiradi, o'tirib olib to'rttasi bir-birini. Qur'on oyatini osib qo'yib so'kinib yotadi bir-biri bilan. Hamma iflosligini qiladi Qur'on oyati osib qo'yilgan. Har kim o'p osib qo'yadi yuqoriga. Xuddiki shu bilan uni hukmi ado bo'ladigandek. Bu mazharalash deyiladi, istehzo deyiladi. Bu insonni ham kerak bo'lsa nafsoniyatiga tegadi-yu. Endi masalan siz shuna qilib bir insonni sizga bergan maktubini olib, o'pib pechonangizga surib olib qo'ysangiz-da keyin bor yo'qol bilganingni qilsangiz, bilganimni qilaman desangiz, siz uni o'pib pechonangizga surganingiz bir pul. Hech qanaqa siz ehtirom qilganingiz yo'q. Ehtirom qilish nima? Shuni ichidagi gapga bo'ysunish, amal qilish ehtirom qilish bo'ladi. Endi mana hozir savolda aytdilarki, bir kishi kelib meni shundan qaytardi debdilar. Yaxshi, lekin qaytargan odamni ne uchun qaytarganligiga qarasak, u ham yomon. Bu odam qaytarganimish, bu Qur'onni ochib qo'yish bo'ladi, shuncha mumkin emas deganimish. Bu yana bir bid'atini odamlarda. Qayerda bor Qur'onni yopib qo'yish kerak degan gap? Men aytayapmanu, sahobalar davrida Qur'on nima edi o'zi? Qur'on kimdir suyakka yozib olgan, kimdir taxtaga yozib olgan, kimdir teriga yozib olgan. Hammasi ochiq bo'lmasdan nima edi ular? Sahobalar o'zi bilganini yozib yuraveradi. Mana odam kelib Qur'onni nima qilib osib qo'yma degan yaxshi, lekin qaytarganda nima uchun qaytarganiga qarasak, u ham bir qosh qo'yaman deb ko'z chiqargan odam. Ya'ni u ochiq turganimi shuning uchun. Unaqa emas, ochiq turgani uchun emas. Mana yuqorida aytgan qancha mana 4-5 yomonliklar bor bunda. Shuning uchun bu narsa yaxshi emas. Ko'pchilik o'ylaydiki, bu bilan men Allohning kalomini oliy qilyapman deb o'ylaydi. Allohning kalomi bunaq qilib oliy qilinmaydi. Qayda oliy bu gapni desangiz, mana ko'ring, sahobalar Allohning kalomini oliy qilgan zotlar nima qilib oliy qilgan? Shunaqa qilganmi? Yo'q. Ular Allohning kalomini amal bilan, tatbiq bilan oliy qilgan. İnna Allah la yanzur ila suvarikum velaki yanzur ila ma fi qulubikum. Allah sizler bunaqa tashqi suratlaringa qaramaydi deganda ham shu ham shunga kiradi. Qalblaringa qaraydi. Endi ba'zi o'rinlarda bu narsa foyda berishi mumkin. Qachon? Masalan
Uyga kirishingizda uyga kirishda eshikka uyga kirishlikda aytiladigan duoni osib qo'yasiz. Buni o'qish uchun, shunchaki barakot uchun yoki tabarruk uchun emas. Toki masalan uyga kirgan chiqqaningizda esingizga kelish uchun eshikka osib qo'yasiz uyga kirish duosini. Mana buni tushunsak bo'ladi. Bunda bir inson nimanidir bir yaxshilikni qasd qilyapti deb, bunda bir tushunarli bo'ladi. O'qishni qasd qilyapti, eslatishni qasd qilyapti. Yoki boshqa bir inson masalan hojatxonadan kirishdan oldin eshikka hojatxonaga kirish duosini osib qo'yapti. Ana buni tushunsangiz bo'ladi, o'qimoqchi deb. Xuddi shunga o'xshagan ma'nolar. Masalan, mashinasiga minmoqchi bo'lsa, mashinasiga mashinaga minish duosini olsa ekan. Bundan maqsad u himoya qiladi, barakot keladi degan ma'no emas, shunchaki esimga tushsin shu degan narsa. Anaqa ma'nolar bo'lsa, ehtimol bu joiz bo'lar. Inson agar shunga amal qilib, eslab yuray deb olsa. Lekin barakat uchun, tabarruk uchun degan gaplar ular nojoiz bo'ladi. Chunki bunda aytdik, yuqoridagi yomonliklar bor. Bu narsa uchun nojoiz Alloh.